Assalomu alaykum, hurmatli video tomoshabinlar. Bugungi xonadoningiz mehmoni siz bilgan va siz kutgan Shamuz loyihasi. Video tomoshabinlar, hozirgi kunda juda ham ko'p telefonlar, juda ham ko'p texnologiyalar bizani kundalik turmush tarzimizga kirib kelyapti. Shu kecha kunduzda bo'layotgan narsalarni informatsiya bilan yetishib olish juda ham qiyin bo'lyapti. Hozirgi kunda ayniqsa telefon tanlashda odam juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch kelyapti. Chunki kim nima telefon olishini, kim nima qaysi telefon trendda yurganini bilishdi. Juda ham ko'p joylardan ma'lumotlar kirib kelyapti. Lekin hurmatli video tomoshabinlar, men sizlarni ishontirib aytaman. O'zbekiston hududidagi eng zo'r abzorlarni faqatgina Shamuz loyihasida suratga olinadi. Agar ishonmasangiz, bizani bundan oldingi 12 ta videomizni ko'rib o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Hurmatli video tomoshabinlar, biz ham har doimgidek o'sha trendda yurib, yangiliklarga qiziqadigan video tomoshabinlarimiz uchun qo'limda turgan eng zo'r telefonlardan bittasi 2021-yilda eng zo'r taqdimoti bo'lib o'tgan telefon Samsung S21 modellari to'g'risida gaplashamiz. Hurmatli video tomoshabinlar, Samsung S21 modeli dunyo bozoriga 29 yanvardan boshlab sotuvga chiqishi mo'ljallangan. Lekin abzorlarni ko'p kuzatib o'tiradigan odamlar bilishi mumkin, Wilsacom yana shunga o'xshash abzor oladigan vloggerlar bu telefonni taqdimoti bo'lgan kunini o'zida sirozi montaj qilib o'zini stranitsalariga qo'yib chiqishdi. Hurmatli video tomoshabinlar, nimaga Samsung S21 degan savol tug'ilishi juda ham tabiiy. Bu savolga biz qaytamiz. Lekin ungacha bo'lgan yana bitta savol bor, juda ham qiziq savol. Nimaga Samsung S10 modelidan keyin S20 modeliga bittada sakradi? Orada 9 ta telefonni qoldirdi. Keyin S20 dan keyin 21 modeliga sakradi. Savol qiziq. Nimaga deganda, birinchi teoriya bu yilga bog'langani. Misol uchun 2010-yilni eng oxirgi S10 modeli bilan tugatildi. 20-yilda S20 modeli, 21-yilda S21 modeli. Ya'ni yilga bog'langan. Agar shu yo'sinda ketadigan bo'lsa, 22-yil 22 modeli, 23-yil 23 modeli. Shu yo'sinda ketadi. Yana ikkinchi teoriya bor. S20 bilan S10 modeli orasidagi o'zgartirishlar, kiritilgan detallarga berilgan ahamiyatlar o'zgarishlar katta. A S21 modelda bo'ladigan bo'lsa, bu o'zgarish katta o'zgarishlardagi xatoliklar tuzatilgan. Ya'ni telefon ishlatgan odamlardan olingan ma'lumotlarni S21 modelda to'g'rilab ishlatilgan. S20 bilan S21 modeli orasidagi tafovut juda ham katta emas. Lekin mayda detallari, muhim detallariga katta e'tibor berilgan. Video tomoshabinlar, shuncha gap gapirildi. Menimcha yuragingizda yonayotgan video tomoshabinlar bor, bunga ishonaman. Ichi qanaqa, nima ashushenya, nima his tuyg'ular olganingizni olganim to'g'risida ulashishi sekin boshlaymiz. Hurmatli video tomoshabinlar, mana kamerani ham o'zini joylariga to'g'rilab oldim. Qo'limda hozir S21 Ultra bilan S21 Plus modeli qo'limda turibdi. Demak, boshladik. Hurmatli video tomoshabinlar, bugungi sonimizni iloji boricha noan-anaviy tarzda ishlashga harakat qildim. Nima demoqchiman bu gapim bilan? Bu modeldan boshlab bizga karobkada yozilmagan ma'lumotlarni ko'proq berishga harakat qilamiz. Ya'ni telefonning joyi, ranglari, misol uchun operativkasi, ichida nimasi borligi, kamerasi nechtaligi, necha megapiksellik, iloji boricha bunaqa oddiy ma'lumotlardan qochib, ko'proq his tuyg'ular, ishlatganda nimalarga duch kelishi mumkin odamlar, shunga o'xshagan ma'lumotlar to'g'risida gaplashamiz. Birinchi bo'lib, hamma joyda ham yozilishi mumkin, o'zingizlar ham bilib olgan bo'lsangizlar kerak, quvvatlantirgichi, ya'ni zaryadkasi chiqmaydi. Hamma S21 modellarida
Qolimizga olganimizdan keyin birinchi bo'lib seziladigan narsasi bu kamerasi. Kamerasini oldingi modellarida iloji boricha bo'rttirib ko'rsatishga harakat qilingan, iloji boricha qaysidir ma'noda bekitilishga harakat qilingan, telefonni o'zini korpusi bilan to'g'rilashga harakat qilinib ishlatilgan. A21 modelda bo'ladigan bo'lsa, iPhone'ga qaysidir ma'noda yaqinroq qilib dizayn ishlangan va bu dizayn Samsung'ni S21 modelini bitta fishkasidek qilib ko'rsatilgan bu narsa. Aytmoqchimanki, qaysidir ma'noda dizaynga bog'langan. Kamerasining joylashuvlarini chotki qilib, to'rburchak qilib iPhone'ga yaqinlashtirilgan. Lekin bu o'zini qaysidir yomon tomoni ham desa bo'ladi. Misol uchun telefonni yerga qo'yganda, telefon bir tekisda turmaydi, qimilliydi. Bu kamerani uzunligini hisobiga. Qo'lga olgandan keyin bilasizlar, matvi rang telefonda barmoq izlarini qoldirmaydi. Bu telefonni ozgina ishlatib ko'rganingizdan keyin bilishingiz mumkin bo'lgan birinchi narsasi, orqa tomondagi necha marta bossangiz ham barmoq izingiz qolmaydi. Boshqacha qo'lga olgandan keyin takoy strogi model qilib ishlatilgan minimizirva chiqilishga har doim harakat qildi. Bu modelini birinchi bo'lib ko'ngilingizga keladigan narsa qora boy rangi. Detallariga juda ham ko'p ahamiyat berilgan. Har bittasini bo'rttirib ishlatilgan joylariga har xil yangicha narsalar qo'shib harakat qilingan. Qo'lingizga olganingizdan keyin ikkita telefonni modelda birinchi bo'lib seziladigan narsasi ekranni cheti qayrilgan faqat ultrada plus modeli bilan S20 modelini o'zida to'rburchak qilib iPhone 12-siga qo'yib ishlatilgan. To'rburchak deganim yoni to'rburchak emas, u ekranni buralmagan, ya'ni abiyomi yo telefon. Bu degani telefonlarning narxi qaysidir ma'noda ekran qayilgan bo'lsa, bu qimmatroq telefon. Ekran tekis bo'ladigan bo'lsa, bu arzonroq modellar. Arzonroq modellar emas, narxi kamaytirish maqsadida ishlatilgan deb tushunilsa bo'ladi bu narsa. Hurmatli video tomoshabinlar, sizlarga berib o'tadigan ma'lumotlarni sekin bir chekkadan boshlab, birinchi bo'lib aytadigan narsam bu telefonni yorqishchi Samsung modellari ichidagi eng yorqin telefon. Bu degani yorug' quyoshli paytda ham ekranni bemalol ko'rish imkoniyatini beradi. Qizil tomonlaridan bittasi Samsung S21 modelida xalqaro bozorga, ya'ni Xitoy bilan Amerikadan boshqa hamma yoqqa o'zini Exynos 2100 yangi avlod protsessorlarini ishlatadi. Bunga sabab asosiy 3 sababi bor. Birinchi sababi Samsung Exynos bu o'zini Samsung joyida yig'ilganda Samsung kompaniyasiga qarashli Exynos ishlatadi. Ikkinchi sababi Amerika bilan Xitoy o'rtasida kelishuv bo'lgan, faqat Amerika bilan Xitoyga Snapdragon modellari ishlatiladi. Chunki Snapdragon Amerikaga qarashli, Xitoyda yig'ilgani qaysidir ma'noda bog'liq. 3-chi sababi Amerika bilan Xitoyda CDMA sertifikatiga qaysidir standartli uchun Amerika va Xitoyda Samsungga Exynos protsessorlari to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun Exynos 10 niga Snapdragon 8 ishlatilgan. Snapdragon bilan Exynos farqi juda ham katta. Telefonni obzor qilishimizdan oldin ko'pchiliklardan yiqqan ma'lumotlar, ko'rilgan videolar shuni ko'rsatadiki, asosiy 3 sababi bor. Birinchisi bu telefonni protsessori qizib ketishi Exynosda juda ham katta. Qizib ketdi degani telefonni ishlash prinsipiga juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Ishlash prinsipi o'rtacha 40% ga o'zgaradi. Snapdragon 8 modelda 40% ko'proq funksiyalar bajara oladi, qotish kamayadi. Yana bitta asosiy, eng asosiy sababi kamerasida farqi. Kamerasidagi farq bu ishlatilayotgan protsessorga ham juda ham katta bog'liq ekan. Olgan rasmlar Snapdragon 8 da bo'li yorqinroq, yorqinroq, detallarga juda ham katta ahamiyat berilgan, rasmlarning qirralari ko'ringan chiqadi. Yana batareykaga ham juda katta ta'sir ko'rsatadi. Snapdragon 8 dagi bu qo'limdagi telefon 5000 amper bo'ladigan bo'lsa, bir kundan oshuvga bemalol Snapdragonda yetib beradi. Lekin xuddi shu ishlatish prinsipida bo'ladigan bo'lsa, Exynosda batareyaga tezroq yetadi, ya'ni bir kunga yetmasligi mumkin. Shunaqa bitta obzor ko'rdik, ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Ikkita bir xil telefonni bir xil funksiya bajartirib 3 soat ishlatildi. Imminda Samsung S21 modelida bittasida
3 saat işletilgenden keyin 59% geçişken bose, ikincisi de böyle diyen bose, Snapdragon 3'te 8 modelde, 8'de, o 71% korsattı. Yani 11% batarya uzunu uzun Snapdragon 3'te 8'de cüdeyim yaksakla kaldı. Video tamaşabilirle, sizlere beri bu tadigan ma'lumotim yana bitta juda ham muhim tomoni. Umuman o'zi Android modellarini iloji boricha joyi ko'proqini olishga harakat qilinglar. Nimaga degan savol tabiiyki tug'iladi. Chunki Samsungga yozayotgan programmalar, olinayotgan rasmlar joyi ancha ko'p bo'ladi. To'g'ri, bu qaysidir ma'noda telefonni nima maqsadda ishlatilishiga ham qarab, lekin o'rtacha ishlatiladigan odam iloji boricha 256 yoki 512 Samsung S21 modelini olishingizni maslahat beraman. Olgan odamlarning fikrlari o'rganib turib, qaysidir ma'noda ishlab chiqarildi. Bu ayniqsa kameradagi zoom funksiyasida ishlatilgan. Misol uchun kameradagi 100x zoom funksiyasida shunaqa joylari bor. Kamerani, hozir mana demonstratsiyasini ham qilib ko'rsataman. Kamerani zoom qilinganda iminni uzoqlashtirib olinayotgan narsani ekranga bog'lab qo'ysa bo'ladi. Misol uchun kamerani tepaga ham, pastga ham qimillatganda o'sha bog'lab qo'yilgan joyini o'zi ishlaydi. Ozmasligi demonstratsiya qilishga harakat qilaman, lekin bu turganda o'xshamaydi menimcha. Mana misol uchun 100x funksiyasi yoqilganda, 100x zoom funksiyasi yoqilganda chetida mana mamnaqa to'rburchak hoshiya paydo bo'ladi. Bu degani o'sha 01 funksiya bilan 601 funksiya qo'yilgandigisi ekrandagini bitta joyini bog'lab qo'yish mumkin o'sha joyga mo'ljallab turib. Yoki yana bitta plus tomoni bu kamerani uzoqdan olingandagi iminni qaysi obyektni qayta olinayotgani ko'rinadi. Shu tomoni bor. Keyin makrosyomka uchun alohida kamera ajratmagan Samsung S21 modelida bunda shiroki ekran xuddi makrosyomkaning ishini bajaradi. Ya'ni telefonni kamerasi ancha aqllilashtirilgan. Telefonni o'zida juda ham zo'r tomoni, menga yoqadigan tomoni, uncha kompyuterlarda darajada bu funksiyasi yo'q. Yana bitta zo'r tomoni 12, 16, 8 GB'li operativkalar. Bu uncha anaqani laptoplarni o'zida yo'q. Nima deydi? Zo'r tomonida, qanaqa tushuntirib berishni ham bilmayman. Iloji boricha 12 dan yog'ini olishni maslahat beraman, chunki bugungi kunda shu kecha kunduzda bo'lib o'tayotgan chiqayotgan programmalar juda ham katta, hamma detallarga zo'r e'tibor berilgani uchun 12 dan yog'ini olsangiz telefon qotishi ancha sezilarli darajada kamayadi. Yana bitta zo'r tomoni Samsungning bu vloggerlar uchun zo'r ishlaydi. Video olinayotgan paytda bittada ham o'zingizni selfie ham tashqarida nima bo'layotganini ko'rib yetishingiz mumkin. Samsungning stabilizatsiya funksiyasi ham bor videoda. Bu ancha aqllilashtirilgan. Ya'ni yon tomondan yoqiladi, stabilizatsiya bilasizlar nimaligini, bu to'g'risida ortiqcha ma'lumot shart emas. Bu vloggerlar uchun qaysidir ma'noda yengillik qilib kiritilgan bu narsa. Yana bitta tomoni, yana bitta zo'r tomoni, portret rejimda video syomka qilish ham mumkin. Bilasizlar, portret rejimini ko'pchilik yaxshi ko'radi, orqa fon sal ko'rinmayroq, xiriroq bo'lib turib, oldinda turgan fon yoki obyekt juda ham zo'r yorqin ranglarda ko'rinadi. Menga misol uchun bu funksiyasi juda ham yoqdi. Fingerprintiga keladigan bo'lsa, telefonda fingerprint ancha tez ishlaydi. Misol uchun, oldingi Samsung modellarida fingerprintni bosgandan keyin qo'lni azgincha ushlab turiladigan bo'lsa, bu eslab qolish xususiyatiga ega qaysidir ma'noda ekranni o'ziga bitta tegib qo'yishi o'zi yetadi. Hurmatli video tomoshabinlar, aytib o'tganimdek internetda bemalol topa olishingiz mumkin bo'lgan ma'lumotlardan qochdik bugun. Iloji boricha baribir harakat qildik. Telefonni ishlatgandan keyin nima qo'shimcha funksiyalari, shunga o'xshagan narsalari to'g'risida gapirilishiga. Lekin telefon baribir kamerasi ideal emas. Ayniqsa bu makrosyomkada seziladi. Makrosyomka olingandan keyin telefon avtomatikki misol obyekti yaqinlashtirilgandan keyin iloji boricha odamlar uni qirralarini, yon tomondagi burilgan joylarini, rasmni ko'proq chiqarib berishligisini xohlaydi. Lekin bu funksiya Samsung S21 makrosyomkasida juda ham rivojlanmagan. Mana bu tomonni o'zgartirishni maslahat bergan bo'lardim. O'zgartiriladigan joylari.
etib o'tgan bo'lardimki, yon tomondagi xoshiyasini xuddi orqasidagi matvi qilib ishlansa, menimcha juda ham boshqacha bo'lib chiqardi. Chunki yon tomoni glansovi. Bu bilmadim, yana qaysidir ma'noda dizaynga bog'liq yoki o'zgarishlarga bog'liq bo'lgan joyi bo'lishi mumkin. Yana bitta tomoni bunda fleshga qo'yib bo'lmaydi, ya'ni ortiqcha joy qo'yib bo'lmaydi. Yana bitta tomoni telefonni qo'lga olganingizdan keyin orqa tomonda yopishtirib qo'yilgan plastikida mana bunaqa funksiyasi bor, mana bunaqa rasmi bor. Bunda videoda yaxshi ko'rinmayapti, aytib o'taman. Telefonni orqa tomonida mikrofoni bilan sim kartani chiqaradigan joyi bor. Ikkalovi bir-biriga juda ham yaqin joylashgan. Xayol bilan xudo ko'rsatmasin, adashib turib o'sha ninasini sim karta olaman deb mikrofonga tiqib yuborish juda ham oson. Hozir men o'zim sinab ko'rdim, qo'limga olib obzor qilishdan oldin imini o'sha ninasi mikrofon joyiga ham to'g'ri kirib ketyapti. Hurmatli video tomoshabinlar, siz buni olganingizdan keyin juda ham ehtiyot bo'lasizlar, esingizdan chiqarmaysizlar degan umiddaman. Yana bitta tomoni Samsung o'zini 21 modeli bilan ruchka taqdim qilgan. Bu dunyo bozorida taxminan orqasiga qo'shib o'sha case sotib olinadi. Bu $70 turadi taxminan. Endi bilmadim, ruchkani funksiyasini menimcha bemalol qo'lda ham bajarish mumkin. Video tomoshabinlar, yakunlashdan oldin yana bitta qiziq ma'lumotlarni aytib o'taman, qiziqroq bo'lish uchun. Samsung S21 modeli bilan yana Smart Tag degan narsa qurilma ishlab chiqdi. Bu yengil emas, lekin qaysidir ma'noda ishlash prinsiplari o'zgaradi. Misol uchun u Smart Tagga obichni kalitlarni orasiga tiqib qo'yib, misol kalit qatta turganini, yoki dokument qatta turganini, yoki mashina qatta turganini ko'rish mumkin. Lekin odamlar bu funksiyani bollarini qatta yurgan bo'lishini ko'rib turish uchun ishlatish mumkin. Ya'ni u qanaqa ishlaydi? U avtomat tarzda telefonga shunda ma'lumot yuboradiki, imini o'sha tag qatta turibdi degan. Video tomoshabinlar, eng zo'r joyi, eng yog'li tomoni, Samsung telefonlari hozir malika bozorida shu kecha kunduzda 1200, ya'ni Samsung S21 eng oddiy modeli, Samsung S21 Plus 1300, Samsung S21 Ultra $1400 turadi. Bu menimcha bu model uchun juda ham katta, juda ham qimmat pul emas. Telefon qiziqadigan odamlar uchun, yengillik olmoqchi bo'lgan odamlar uchun menimcha juda ham yaxshi narx. Bu yana ozgincha vaqt o'tgandan keyin yana ozgincha tashiydi. Video tomoshabinlar, sizlarga kattakon rahmat. 100 ga yurmang, 100 ga kiring har doim, deya rahmat.